Assalomu alaykum. Shashlik bormi? Bor aka. Menga bitta qo'y. Menga ikkita tovuq. Bo'ldi, es qilamiz. Aka, mana aytgan qo'yingiz. Siz jinnimisiz? Singlim mana siz aytgan ikkita tovuq. Men. Sen jinnimisan? Men senga shashlik aytganman. Aka, narsalarni olib kelyapman-da. Bo'pti, hozir shashlik aytib qo'yaman. Sanatingizmi? Sezir olib kel. Menga Napoleon. Akajonim so'raganingizda Sezar bilan Napoleon. Qara tur aytsanmi, ha? Tutiyda uxlab qolganmi, bilmayman. Uka, shashlik bo'lib qoldimi? Bo'p qoldi aka, bo'p qoldi. Hozir 5 minutda chiqadi aka. Menga qara, shashlikni aytmay qil. 5 barmoq olib kel bizga. Mana aka. Uzr aka, mana. Mana aka 5 barmoq. Siz jinnimisiz? Ko'ngilli ham aynitib bordingiz. Boring bitta yaxshi suvingizni olib keling. Akajon, suv so'rovdingiz, Flavis. Amerikadan keltirilgan moviy malina ta'mi, yangi chiqqan. Ichib ko'ring, o'ta mo'tadil. Subtropik mamlakatlardan ham topa olmaysiz. Bitta iching. Iching. Siz ham iching. Vashatamiz zo'r ekan-a? Aka, O'zbekistonda luboy do'konlardan topsangiz bo'ladi. Suv desa yaxshisini olib keladigansan-mi? Shustrik. Menga qara, biz turmoqchimiz. Faqat dollarda-da maydalab bergan. Bo'ldi, aka, maydalab beramiz. Maydalama uni yirtib. So'm qilib kel, so'm. Yo'q, xavotir olmang, so'ngqi beramiz. O'tkir. Bu akaga $100 maydalash kerak ekan, berib yubor. Mana aka 1200 dan maydalayapmiz. Ishonmasangiz sanavam. Yashamaylar ekan-de.